Nega darna bo'yshiklik kasbi dunyodagi eng mashhur va hurmatga sazovor kasblardan biri hisoblanadi? Birinchidan, bu kasbni haligacha hech qanday sun'iy intellekt bilan alishtirish iloji yo'q. Shunday ekan, bu kasb egalari har doim ish bilan ta'minlangan bo'lishadi. Ikkinchidan, darna bo'yshiklar har doim eng yuqori maosh to'lanadigan va hurmatga sazovor kasb egalari bo'lib qolishadi dunyoning har bir davlatida. Uchinchidan, agar siz boshqa davlatga ko'chib ketishni rejalashtirgan bo'lsangiz, aynan shu kasbda bemalol ish topa olasiz. 4-chidan, hech qachon kabinada rahbaringiz siz bilan o'tirib olib, qanday ish qilayotganingizni kontrol qilmaydi. Demak, bemalol tinch va xotirjam ketasiz. 5-chisi, darna bo'yshiklarni bilasiz. Ular juda yaxshi suhbatdosh bo'lishadi, sababi ularda har qanday temaga kirishib ketishadi. Bunday insonlar bilan gaplashib, hech qachon zerikib qolmaysiz. 6-chisi, darna bo'yshiklar karyerasi davomida dunyoning juda ko'p davlatlari va shaharlarida bo'lishadi. 7-chisi, eng asosiysi baxt. Bu kasb egalari baxtiyor insonlardir. 10-chisi, eng muhimi, darna bo'yshiklar dunyo iqtisodiyoti rivojida katta rol o'ynaydi. Kommentariyada meni yodimdan ko'tarilgan darna bo'yshiklik kasbining plus va minuslarini yozib qoldiring. Bu videoni darna bo'yshik akalarga jo'natib qo'yishingizdan chiqmasin.